Gentra mashinamiz ham yurdi, xudo xohlasa. Buni головка remont qilindi, полный klapanlarni yangilab, гнездо, поршень, кольца larni yangilandi, xudo xohlasa, четко ishlab turibdi. Mana bundan keyin gaz, benzin расход lari yaxshi holatga keladi и yurishlari ham zo'r bo'ladi. Maza qilib haydaradi. Mana egalari Havasxon, yoqdimi ishlashi? Zo'r, aka, gap yo'q. Oldin kelgan holatdan hozirgi holat ancha farqi bormi? Juda go'zal bo'ldi, aka. Endi sotma minaverasiz a? Ha, endi. Diqqat bo'lib, sotib yuboraman degan, endi minaveraman shekilli deb turibdi. Endi o'zim minaverar ekanman, sotib yuboraman degan, 12 solaman degan, endi o'sha minib turib juda ham yo'q bo'ldi boshqa. Endi ana minaveraman dedim endi. Rahmat. Yaxshi. Yaqinlarga tavsiya qilib qo'yasiz, motor xizmatlari bo'yicha kelishaveradi. O'zingizga keladi. O'zimni ukam, братишка m. Motor xizmatlari bo'yicha, akalar, murojaat qilaverasizlar.